Assalomu alaykum obunachilarim. Mana bugun sizlar bilan sizlarga savollaringizga javob beraman deb shu kecha video qildim. Birinchi mana Sarvarjon Daydiyev salom yo'llabdi. Rahmat uka Sarvarjon sizga. Umringiz uzoq bo'lsin. Savol bermay sog'lik salomatlik tilasham juda katta ish. Rahmat kam bo'lmang. Umringiz uzoq bo'lsin. Xayrullo Hojimatov Damas'ga Zaporojye'de hava filtrini koysa bo'ladimi dedi. Endi koysa bo'ladi-yu, benzinde yuraverasiz. Moslab koysa bo'ladi, benzinde yuraverasiz-u, keyin gazga moslanmaysiz. Gazga ustalarga borasiz. O'shunga moslama qilib beradi. Gazga havoni rostlab moslab beradi. Qiynalasiz unda. Meni endi maslahatim uka, o'zini filtrida yuravering. O'zini filtri zo'r, ham chiroyli joylashgan. Olasiz changini qoqib joyiga qo'ysangiz yana yuraveradi uka. Xayrullo, meni sizga bergan javobim shu uka. Maslahatim. Umarxon Rahimov. Birorta yama topib siz anu texot sozlashni o'rgating deb siz. Endi Xudo xolasa o'sha niyatim ham bor. Hozir endi anu yama bo'lmaganligi uchun o'shani nima qilolmayapman. U ichkaridagi uchun videoga bo'ladimi bo'lmaydimi degan ikkilanish ham bor. Endi bir o'zim yamaga borib bir ko'raman. Agar ma'qul kelib, agar yaxshi ko'rinsa, Xudo xohlasa, ashini video qilib ko'rsataman. Umarxon, kam bo'lmang, umringiz uzoq bo'lsin, sizga ham rahmat. Behzod Xurramov Perevalda benzinga qizayapti, gazga qizimayapti deb siz. Endi benzinga qizishi sizlar ani gazda rovni yursin deb rovni tomoniga tramblordan burib yuborgansizlar. O'shaning uchun motorist chiriqlab, qiynalib qizib boradi. O'shani mani maslahatim o'shani joyiga benzinni qutiga, benzinga qo'yib turib, o'shanga sozlab olingda, farqini bilasiz. Masalan, men o'sha benzinga sozlab qo'yganman. Benzinda ham chiriklamaydi, gazda ham tataveradi. Buni ko'pchilik hali 10 litre turganda gaz berganingizda yengil yengil gazni olsa bunga yengil bo'ldi deb rovni tomoniga gazga surishib qo'yapti. Yo'q, aslida benzin holatida gazda yurib yuringda tevaliqqa o'sha perevalga dimga o'xshagan bilan baquvvat totadi. Intilib baquvvat olib chiqib ketadi. O'shaning uchun meni maslahatim Bekzodjon ashi surib benzinga moslab qo'yavering. Ko'pchilik shunaqa surib yuborgan. Unda hali dotlashi ko'p, hali quvvati oz. Mashina yengil dotilaveradi, lekin quvvati oz bo'ladi. Hali men aytganda eski joyida sal bossangiz dimroq o'xshaydi, lekin baquvvat olib ketadi. O'shaning uchun Bekzodjon, mani maslahatim shu, ashunaqa nima qilib qo'ying, ikkovi ham qizimaydi, yuraverasiz lekin. Rahmat sizga Bekzodjon, umringiz uzoq bo'lsin. O'ktamjon O'rinov Rossiyadan sog'lik salomatlik tilabdi. O'ktamjon, sizga ham rahmat, umringiz uzoq bo'lsin, topganingizga baraka bersin. O'sha Rossiyada turib shu savol bermasdan ham shu sog'lik salomatligim tilagani uchun sizga ham katta rahmat. Kam bo'lmang. Videolarimni kuzatib boring. Rahmat sizga, uka. Azamat Ro'zimetov salom yo'llayapti. Sizga ham rahmat, Azamatjon. Muzaffar Mamatov salom yo'llabdi. Muzaffarjon, sizga ham rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Samandarjon Murtazayev gazini ligirovkasini o'rgatsangiz debdi. Endi oddiy hozir qisqacha qilib o'rgatib qo'yaman gazni ligirovkasini. Baqa ko'rsatib yuboring. Mana gazni birinchi ligirovkasi, men o'zimni moshinamni ligirovkasini ko'rsataman sizlarga. Mo promoy teshigini bekitganman. Buni promoy manu promoy totadi havoni. Agar shuni bekitmasalaring shundan changni olib to'g'ri motoriz changga ishlaydi. O'shaning uchun maytib bekitinglar. Bekitib turib maytdan ligirovkani qo'yinglar. Mana hozir mashinga man ligirovkani teshigini qo'yganman. Mashin oddiy qora qalam mashinga sig'mayapti mana torligidan. Sizlar mashin qalamni razmeriga qo'yaveringlar. Qalamni razmeriga baytni bekitinglar. Qalamni razmeriga qo'yib, ba'dan shunday surib, qalamni razmeriga qo'yib qo'yib, destatorni bosib ko'ring. Bosib ko'rsangiz, mashinangiz yurmaydi. Demakki,
hava az gaz ko'p. Gazda mana qarang qancha ekonom bo'lyapti. Gazingizni bura-bura ozaytirib, istatir bossangiz yuradi. Yurgandan keyin shuni buni gazni qisganingizdan keyin yana motorda ovoz pasayib ketadi. Yana orqaga qaytarib turib, gaz bilan havoni o'rtasida bitta bir xilda ishlab qoladi mashina. Bir xilda ishlab qolgandan keyin endi gaz ochish tomoniga bir xil sentrini topib olganingizdan keyin topib turib gaz ochish tomoniga jiccha burab qo'yasiz. Gazdan qo'shib qo'yasiz. Nomiga buraysizmi undan? Shu nomiga jiccha qo'shib qo'yasiz. Qo'shib qo'yib, ana endi qaraysiz motoringizni. Motoringiz yo baland ishlayapti, yo past ishlayapti. Past bo'lsa tagiga kirib o'sha o'zingizdan qo'lingizdan kelmasa ustalarga aytib, past bo'lsa ligirovkani balandroq qilib, ana svetingizni yaxshilab, svetga moslab balandroq holatga qo'yib ligirovka qilib olasiz. Ana endi mashinani minib ko'ring. Minsangiz o'sha hali ko'pgina gaz yetgan mashinadan bu hozir ozgina ekonom qilib gazni qisib yuborgan holatida mash holati. Baquvvat o'rnidan shunday jilishi ham yengil jiladi. Baquvvat jiladi. O'shaning uchun mani hozir gazdagi ligirovkam shu. Endi mo jiklorga ham foydasi bor. Jiklorga ham shu aytadi mana. Jiklor qo'yganman, shunga ham shu mashin razmeri aytadi. Mashin hozir mashin nima sig'mayapti mana mashinga. Sizlar endi sig'madi, endi sizlar mash qalamni razmeriga qo'yaveringlar. Ashunda yaxshi bo'ladi. Ligirovkasi shu. Uka sizga Samandarjon xuddi mashina qilib agar tushunmay qolsangiz o'sha videoni yana qaytarib nima qilsangiz to'shin tushunib olasiz. Samandarjon sizga rahmat, umr uzoq bo'lsin. Shunchalik savol bergani uchun. Mandagi gaz mani mashinamni gazli grupkasi shu uka, shuni o'rganib oling. Abdumalik Ashurov 2017 Damas bor ekan. Remont qilibdi oxirgi nimaga remontiga endi bu sotayapman buni moshinangiz yangi ekan uka buni sotmang masalan maniki mana 2014 yuribdi hani benzinda ham yuraveradi gazda ham yuraveradi u siz o'sha moshinaga moshinangizga o'rganib bo'lgansiz qati qanaqa nima o'rganib bo'lgan o'shaning uchun mani maslahatim Abdumalikjon sotmang moshinani o'shani minib yuravering hozirgi o'sha oxirgi remontni qo'ygan bo'lsangiz ham oxirgi remont ham u qancha min odam qilamiz qancha minasiz u Abdul filtrini almashtirib tursangiz o'shaning uchun meni maslahatim uka sotmang mashinani sizga omad keltiradi sizga oshno bo'lib bo'lgan u mashina o'rganib bo'lgansiz o'shaning uchun sotmang endi sotib turib qanaqasi sizga qo'lingizga tushadi o'shaning uchun o'sha mashinani sotmang mening uka uni man javobim shu uka Abdumalik Abdulaziz Qosimov oynaydi oldi ochilib qolgan rezinka qo'yaymi deb siz endi man tushuncham man aytib mana shu bo'lsa kerak deyapman mana shu bo'lsa agar buni qachondirki o'zizmi yo bola chaqami shu oraga bir narsa qisilib qolib qattiqroq yopib qolgan shu jicha ochilib qolgan uni hech qanaqa bir qiyinchiligi yo'q buni ekishlashib turib baqa sal totib egib qo'ysangiz bo'laveradi unga rezinka pezinka qo'yib yurmang endi meni tushuncham shu bo'ldi hozir mana shu yerda ochilib qolgan deyapsiz shekilli mani tushuncham Abdulazizjon shu oson buni joy joyiga egib qo'ysangiz qaytib uni birov egmaydi ham boshqa ham qilmaydi joy joyiga tushadi qoladi Abdulazizjon mani javobim shu sizga uka Davronbek Yigitaliyev moshinamda ovoz kuchayib ketdi deb siz endi hozir ovoz kuchayib ketgan bo'lsa man endi o'zim bo'lsam ham minib ko'rib minsam bilardim bir kilometr minib borib kelsam bilardim qattanligini endi hozir tusmoldan sizga falon joydan deyolmayman o'shaning uchun Davronbek siz bitta mutaxassis ustaga borib bir mindirib ko'ringlarchi minib ko'ringlarchi qatidan siz zora bitta pachimlikdan bilan bo'lib qolishi mumkin masalan oldi pachimlik yo orqa pachimlikda g'ondi qilib bir tezlikda g'ong'illab ovoz chiqib qoladi sal pastda chiqmaydi o'shaning uchun bitta pachimlikdan bo'lib qoladimi Davronbek shuni bitta mutaxassisga ko'rsatib ko'ring zora bitta pachimlikdan bo'lsa almashtirasiz shu ovoz yo'qoladi Davronbek shu javobi maslahatim sizga shu uka Akmaljon Dadayev
Sağlı salam malitlaptı. Akmalcan rızı olsun. Topkenlerinizde bereke versin. Ben sizlerde körgenim yok hazır. Sizler bana sağlı salam malitlaptı. Bu aslında bir de oylayıp karısınız. Cide katta iş bu. Ben sizlerde körgenim. Beni körüp durun. Bana sağlı salam malitlaptı. Sizlerden ömürlerin uzak olsun. Topkenlerin töylerine büyürsün. Yenge yenge maşına var. Miniler, kembomiler, rahmatsızge. Huda berdi nizom, Huda berdi nizomi gulish dilim parlayapti deb siz yamatdim setga qo'yaymi deb yozgan ekansiz. Endi aslida Huda berdi man damazni ovozini nihoyat yaxshi ko'raman. Oldin yoshligimda Jiguli minardim, Jigulida shu qanaqasam porlaydi deb bir narsalarni qo'yib moslab yoshligimda. Endi siz bunda qiling. O'sha Gulishtilda hech ketini almashtirmay, aşağı baka olib turib katta teshik joyi bo'lsa, o'shani yamating. Yamatib turib qo'ying. Agarda o'zini ovozi ortiqcha tashqariga mushet qilmasa, chiroyli bir gurullagan ovoz bo'lsa, uni ochib siz setka petga qo'ydirmang. O'shandek minib tashqariga o'zingizga ham mushet qilmaydi, tashqariga ham eski haliga yangi damazda ovozdan ko'ra o'zgarib qoladi pirillab. Tashqariga ta'sir qilmasa, minib yuravering. Unga setka qo'ydirganingiz bilan battar yana moshinani bo'g'asiz. O'shaning uchun mani maslahatim ashiq holatda yuravering. Endi to'g'ri ortiqcha gurullagan bo'lsa almashtiring. Gurullagan gurur deb tashqariga ham jam mushet qilib yuborsa almashtiring. Agarda normal gurullab yurgan bo'lsa almashtirmang. Normal ovozi shirin yuraveradi. Mani maslahatim shu uka sizga. Alisher Ortiqov, 1 litr benzin 200 kilometrgami yo 20 kilometrgami haligi Jiguli qo'ygan degan yuradi deb aytgan ekansiz. Shunga tushunmadim degan ekansiz. Endi men uni Adelni 1 litr yo 2 litr qilib sinab ko'rmadimu, lekin 5 litrdan boshlaganman. 5 litr benzin quyvasam ko'p ishlarimni tinchitdim masalan 5 litr benzin bilan. Demakki nihoyatda oz ekan. O'shaning uchun siz ham xuddi haligi bokizga 5 litr benzin quyib qo'ying. Ishingizni qilib yuravering, kilometringizni qarab oling. O'shanda sizni hisobingiz chiqadi. Demakki, ha 5 litr bilan men mashinam baquvvat yurdi, ham ancha ish qildim degan bir fikrga kelasiz. O'shaning uchun men ham aniq bilmayman. 1 litri qanchaga yetadi? Unisini sinab ko'rmaganman, ammo bokka 5 litr quyib turib shunda ancha ishimni bitkazganman. Odoq 5 litr quyib olsangiz, umuman oylab odoq olmay yuraveradi-da. O'shaning uchun o'zingizni hisobingiz chiqib qoladi uka. Alisherjon, shu mana sizga maslahatim, javobim. Mayda kasonliklar yozibdi. Kasonliklar yangi damaz olgan ekan. Shuni klapanini bo'shattiraymi debdi. Endi ukaxonlar, buni yangi olgan bo'lsangiz, buni klapanini bo'shattirmaysiz. Chunki zavodda ham o'sha klapanlarni shubga qo'yib, normallik qilib qo'ygan. Gazingizni qo'yib, minib yuraverasiz. O'zi ancha kilometr yurganingizdan keyin o'zi mashina bildirib qoladi. Gazdirlik ropkasi aytmay qoladi. Ehtimol yurgizsangiz qiyin yurib qoladi. Mashinangiz dim tortib qoladi. Aynan o'zi sezilib qoladi. O'zi yurish qiyin bo'lib qoladi. Chunki haligi klapanlar ezib qolib, gaz o'tkazib yuboraveradi. O'shaning uchun o'shalarni sezganingizda lekin bitta ustaga borsangiz bo'shatib beradi. Hozirlardan siz yangi mashinani kirishkasini ochib, uni yog'oqadigan qilib, atvatini bo'shatmang. Yangi mashina, uni ancha minasiz. Minib yuraveringlar. Kasonli ukaxonlar, yangi damazni klapanini bo'shatirmang. O'zi bildirib qoladi, mana gazga ham ligirovka aytmay qoladi. Pira-pira qilib mashinangiz dim bo'lib qoladi. Ana shunda ne bo'shattirasiz bo'laveradi ukalar. Kam bo'lmanglar, shunchalik menga savol yo'llabsizlar. Zohidjon Tursunov, yaqinda o'g'il to'y qilaman, aytaman deb siz rahmat, kam bo'lmang. Mana men sizni ko'rganim yo'q. Meni ko'rib tursiz, to'yga aytaman deganingizga men juda katta xursand bo'ldim. Xudo nasib qilsa boraveramiz. Kam bo'lmang, umringiz uzoq bo'lsin. Umarxon Rahimov, mana tog'a 10-lak deb yozibsiz, umringiz uzoq bo'lsin.
Kambo rasyelerde işleyen bu siz topkalarınızda bereke versin. Bana siz başladım siz bak hayran kaldım. 10 talak aldıysa diyeyim bir 10 talak mandan da siz yazdınız mı ki? Bunun için like de yazıp siz Umarhan Rahim bak yani kem bu men umri uzağı olsun. Topkalarınızda bereke versin. Kem bu meyler. Yana da yangi videolar koyamız yangi yangi yangiliyle yaratıp şunu güzeltip arıyorlar.